TDMda o'rtog'ingizga yutqazish joningizga tekkan bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. 20 ta o'qim qolgani sababli pulemyotni o'qini olishga qaror qildim. Ko'rib turibsizlar, bu yerda protivnik kutilmaganda kelib qoldi, o'shaning uchun ozgina urun berishga harakat qilamiz. TDMdagi eng muhim qoida bu 10 tomondan ochish. Ko'rdinglarmi? Bu momentga chiqish uchun menga hech qanaqa FPS yo boshqa narsani kerak bo'lmadi. Shunchaki miyani ishlatish kerak bo'ldi. Hali ham shu yerdamisiz? Yaxshi, unda keyingi momentlarni ko'rishda davom etamiz. Yana bitta qoida, kutib o'tirganda hech qanday foyda yo'q, o'shaning uchun push qilish kerak. Bunaqa momentda protivnik 90% chap tomondan chiqadi, o'shaning uchun ko'proq e'tiborimizni chap tomonga qaratishimiz kerak. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, обязательно подписка tugmasini bosib qo'ying, sababi mart oyining oxirigacha 10 mingta bo'lmasam PUBG dan ketaman.